Yatkanda yig'laydi. Rasa otasi quchoq xuddi xohlamayotgandek yig'laydi. Bo'lmasa gaplashgan 3-4 yillab kechalari bilan gaplashgan. Yana yig'lab qo'y, voy. Nimaga yig'laydi? Nima deb o'ylaysizlar? Nimaga? Chimay qol. Qiziq gap bo'ldi, ishni. Qizlar nima deb o'ylaysiz? Fikringlar. Shuncha deb fikringlar. Ustingizdan kulmayman. Nimaga yig'laydi qizlar? Ota uyini sog'inib yig'laydi. Ota uyiga qaytmaydi. Har ikki kunda keladi-yu. Ha, ya'ni uzatilgandan keyin kuyovga qul bo'lar ekan. Bizning tarafdan bizda nima general bo'ladi xotinlar. Ha, nima deb o'ylaysizlar mana qiz, sizlar yosh ekansizlar, mana kattaroq qizlar nima deb o'ylaysizlar? Nima yig'laydi? Balani o'qi deb bilasiz-ku. Nima yig'laydi? Qizlar nima yig'laydi? Nimaga yig'laydi? Ha, bilmaysizmi? O'shani ayoldan so'radim. Aya dedim, sizlar ham aya deysizlarmi? Ha, aya deysizlar. Ayatdim, nimaga yig'laydi qizlar chiqib ketishdan, nimaga yig'laydi desam, ayam to'pa to'g'ri gapirdi. O'g'lim dedi, qizlar dedi, uzatilayotganda yig'lashining sababi dedi, vijdoni qiynalgandan yig'laydi dedi. Aytdim, nimaga vijdoni qiynalib yig'laydi desam, meni to'yim bo'layapti-yu, lekin mebel qilaman deb, to'y qilaman deb ota-onam qarzga botirdim. Endi bular qanaqa bu qarzni to'laydi deb vijdoni qiynalib yig'laydi. Mana shunaqa ekan. Endi aytib, onalar nimaga yig'laydi? Onalar ham rasa yig'lab, mana qilib qoladi-yu. Bo'lmasa sovchi kelsa xursan, onalarda xursani yo'q. Mana qilib yig'lab qoladi-yu. Yo'q, bermaymancha qizimni bermayman, bermayman. O'zi bo'lmasa kuyovga aytgan, to'yni tezlashtiringlar deb. O'zi aytgan. Onalar ham yig'laydi. Onalar nimaga yig'laydi mana? Bormi? Onalar nimaga yig'laydi? Qizini nima qildi? Qizini o'stirib beradi. Nima deb o'ylaysiz? Nima yig'laydi onalar? Qarz bo'ladi. Qizini o'stirib beradi. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Qarzga botirib ketadi. Bu ham to'g'ri. Nima bolalar nimaga yig'laydi onalar? Nima qilganda? Xursandligidan? Voy, xursandligidan dedim. Voy, qachon xursand qilasizdagilarni? Ya, anaqa emas. Ayasini, ya'ni o'sha qizni onasini yig'lashini sababi bilmasini bilib olinglar. Sababi haligi kuyovni onasiga, ya'ni qizni qaynonasiga rahmi kelib yig'lar ekan. Nimaga aytaymi? Chunki mana kelin tushmagur, endi qaynona bilan birga yashaydi. Uni xarakterini biladi ona, 20 yil birga yashagan. Buni xarakterga chida bo'lmaydi. O'shanga qaynanasiga rahmi kelib yig'lar ekan. Bilmasanglar bir bola. O'sha uchun qaynona